Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Uzoq kutilgan suhbat, bir yil davomida davom etgan muzokaralardan so'ng va nihoyat O'zbekiston milliy terma jamoasi darvozaboni, Namanganning Navbahor jamoasi sardori O'tkir Yusupov dangal mehmoni bo'lmoqda. Assalomu alaykum, O'tkir, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. O'tkir, xursandmiz kelganingizdan. Rahmat. Bu o'zi bo'lmadi, 3-uchinchi urinishda tashkil qildik bu intervyuni. Bu intervyuni Beeline TV orqali eksklyuziv ravishda birinchilardan bo'lib tomosha qilish huquqiga egasiz. Bu imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Juda ham vaqtingiz tig'izmi yo rejalarni tez-tez barbod qilib turasizmi? Nima deydi, uy kelsam uydan chiqqim kelmaydi, to'g'risini aytsam. Oila davrasida. Ha, oila davrasida, bolalarim bilan, ota-onam bilan. Tayyor bo'lsangiz boshlaymiz. O'tkir, sizni tug'ilgan joyingiz va juda ko'plab mana shu masalada ikki xil, uch xil faktlar bor. Kimdir unaqa deydi, kimdir bunaqa. Shu o'zingizdan eshitsak, nechinchi yil qayerda tug'ilgansiz? Va shundan boshlaymiz intervyuni. Men 1991 yil 4-yanvar kuni Qozog'istonning Sayram oblastida, Chimkent shahrining Sayram oblastida tug'ilganmiz. Keyin 1996 yil Toshkentga ko'chib kelganmiz oilaviy. Xo'p, birinchi kundan boshlab darvozabon sifatida kelganmiz futbolga. Birinchi kundan boshlab. Men ochig'ini aytsam, birinchi start bo'ladi, bilsangiz agar, shetda, shetga borganimda trener meni pozashda qo'ygandi. Pozashda deb o'ynagan, vartaga qo'ying desam, yo'q degan, keyin bormaganman aytga. Keyin 204-chi maktabda o'qiganman. 204-chi maktabda o'qiganimda birinchi murabbiyim Otabek Nabiyev kelgandi. Endi starshi yaxshi o'ynaydigan bolalarni so'ragan. Bizda shu Navruz degan sinfdoshim bo'lardi, o'sha aytgan borganman, Navruz meni ham qo'sh, 5 ta eng yaxshi o'ynaydiganini tanlab beringlar deganda o'shanda. Keyin Navruz meni ham qo'sh, iltimos deganman o'shani Navruz sinfdoshimga. Bo'ldi, bo'ldi deganda keyin shu trenerga chaqirib, shu 5 talamiz borganimizda menga 91 yilda kerak degan o'sha inson. Keyin ularning ichida bitta men 91 yil edim. Keyin shu bordim, Otabek Nabiyev ekan. Assalomu alaykum, so'rash deb gaplashdik, keyin bo'ldi, ertaga kelgan shu internetga dedi. Soat nechiga trenovka bo'ladi degan. Men varatarman deb o'rganman o'shanda. Ha, yo'q, bo'ldi, yaxshi deganda keyin borib shundan keyin varatar bo'lib ketganman. Demak, ko'pchiligiga o'xshab maydondan darvozaga ko'chmagan ekansiz, darvozadan boshlagan ekansiz. Darvozadan boshlaganmiz. Siz Chimkentda dunyoga kelgansiz, lekin bolaligingiz Toshkentda o'tgan. Baribir 6 yoshda kelgansiz adashmasam va qisman bolaligini katta qismi u yerda qolgan. Bu ikkisi bir-biridan keskin farq qiladigan shaharlar. Chimkentda men biz o'zimiz ko'p bo'lganimiz uchun ayta olaman. Toshkentda hayot tezroq, odamlari sal keskinroq, qiyin baribir. Qanchalik qiyin bo'lgan boshida ko'nikish? Endi biz kichkinaligida bu ko'nikish anu nima deydi, qanaqa taraflama qiyin bo'lgan, nima deydi? Bolalar bilan chiqishib keta olmaganmiz. Bu yoqda qishloqda katta bo'lganmiz, misol olib qarasangiz, yoqda qo'y, nima, mol, bolalarga qarab, bu yoq-bu yoqib yurgan, dalada yurgan bolalar bo'lganmiz kichkinaligimizda endi ko'chada. Keyin betga kelgandan keyin shu bog'chada qiynalganman, maktabda. Sizni o'sha bolaligingiz va professional futbolchi bo'lib yetish kuningizga qadar bo'lgan davr bor. Ya'ni juda ham moliyaviy qiyinchiliklarga uchragan. O'sha davrlarni esa siz nimalar o'tadi xayolingizda? O'sha davrni biz his qilishimiz uchun bitta voqea bilan tasvirlab berib keting. Bu yosh futbolchilar uchun ham yaxshigina o'rnak bo'ladi bu. Endi nima deydi, masalan, futbolga kirib kelganingizki, biz shu yoshida endi nima deydi, butsi bo'lmaydi, uydagilarga qarab olib ber deb tura olmaysiz, endi oilaviy sharoit og'ir bo'lsa, agar pozvolat qilmasa. Men o'shanda kelganimda vartaga turganimda qo'lqop turganman-da, ko'rsangiz, borib trenovkalar qilib keyin trenovkadan bolalar bilan qaytardik, shu Qadish va bozorlarda yurganimizda nima deydi, ani bozorchilarni perchatkasi bo'lardi, anda pupirishkalar bor, kichkina-kichkina mashina. Kartochka piyoz qop tashlaydigan. Shunaqa kiyib ko'rdim, qarasam, ani rezinkaga o'xshaydi, qarasam, qopda ushlaydi. Tushunyapsizmi? Keyin dedim, o'shanda esimda 25 so'mga olganman o'zim. 25 so'mga olganman, trenovkalarga kiyardim. Keyin mendan keyin ikkinchi varataram bo'lardi, Ag'zam degan sinfdoshim. U ham keyin zo'r ekan-a deb keyin billa olib kiyganmiz. Shuni udar o'tardi. Undan ko'rsangiz tepkanda qopdi. Ikkitasini kiyardim, bitta qilib ko'rsangiz. Ikkitasini keyin shu birinchi perchatkamni onamlar 6700 so'mga ham 6400 so'mga ham olib berganlar. Shu dvoryes sotilgan. Qo'limga kichkina kelib qolgan, ko'rsangiz qo'lim katta edi. Qo'llarim uzun-uzun edi, bolalar kulardi, qo'li uzun yo'q deb.
keyin shu birinchi o'yinga kiyganman, Rorda o'ynaganmiz. Rorda o'ynaganmiz, mana bunaqa joy yirtilib qolgan ko'rsangiz. 6700 so'mlik. 6700 so'mlik ko'rsatgan. O'shalarni eslasam ko'zga yosh kelib, bir boshqacha bo'ladi. Xo'p, hozir mana bugun hammasi yaxshi, hammasi joyida. Hayotingiz joyiga tushgan, moliyaviy tomondan ham muammolar yo'q. Lekin o'sha bolalikning xotiralari qoladimi? Qaysidir hayotiy qarorlar qabul qilayotganda yoki nimandir ustida tarlov qilayotgan paytingizda o'shalar esingizda bo'ladimi? Yo odam tez unutadi bunaqa narsalarni? Yo endi kimda qanaqa esda turadi, baribir nima deydi, oilaga yordam berish uchun men onam yupqa qilib berardilar, bozorlarga olib chiqib sotib kelardim, ko'rsangiz. Men o'sha paytda Chimkentlarda chegaradan o'tish bemalol bo'lardi. Chernyavkada. Abiyes bo'lardi, bozor bo'lardi, bilsangiz agar. Eurofood. Shetga borardim deyman. Chetdan kichayu degan anu Sariyola bo'lardi. Olib kelardim de. Anu poliklinika, bolnitsaga kirib sotib chiqardim de. Necha yosh bolasiz o'sha payt? O'sha paytda 2-3 sinflar adashdi. 10 yosh atrofidagi bola. Qo'rqmasdan borib kelib o'rganganmiz de. O'sha paytlarga oilaga yordam berish uchun. Shunda esimda onam menga bir 50 ta yupqa qilib berganlar, ko'rsangiz bozorda uyalardim de sotishga ko'rsangiz, og'aylarim ko'rib qolmasin. Ertaga ular oldida qanaqa bosh ko'tarib yurardi. Katta bozor degan, ha, katta bozor sotib yurardim de. Shu 50 tadan bitta donasini sotib kelgan onam rosa xursand bo'lganlar o'shanda. 50 tadan bittasi. 50 tadan bitta donasini, qolganini o'zimiz yeganmiz uyda. Sota olmagansiz. Sota olmagandim, uyalib ko'rsangiz. Xo'p, o'zi aynan shu savol ham shunga to'g'ri kelar ekan, bozorlarda ovqat sotgan davringizda SSS hozir. Nima deb o'ylaysiz? Nimani evaziga bugun kelamiz, yonma-yon o'tiribmiz, o'sha boladan mana shu darajagacha chiqishingiz? Bilmayman, Alloh nima deydi? Alloh shu yo'llarni bosib o'tishga anu qilgan ekan, o'sha nima deydi, shu darajaga yetib keldik. Nima deydi, osonchilik bilan bo'lmadi bu narsa, to'g'risi qiyinchilik bilan bo'ldi. Allohga behisob shukr, shu darajaga yetib keldim o'zi. O'sha bolalikda amalga oshmagan eng katta armoningiz nima? Haligacha esingizdami? Yo, bir yuragingiz shig' etadigan. Har bir bolaning armoni bo'ladi. Kimdir velosiped, kimdir kompyuter, yana kimdir nimadir. Yo, men unaqa bo'lmagan ekan, ishonsangiz bor-ku. Men shu faqat shu futbolist bo'laman, futbolchi bo'lib, Allohdan faqat shunaqa so'rayverardim. Ertalab chiqib ketardim, kechki payt listomda turardi. Onam oynadan o'tkir deb baqirardi, shu qopni olib yana qaytib kirardi. Ertalab chiqib ketardi, mana shunaqa ko'chada o'tgandik unimiz, yoshlikda. Bolni qopda tep yurardi. 11 yosh futbolni boshlash uchun kech emasmi? 11 yosh yo kechmas. Naburot qancha erta boshlasangiz shuncha yaxshi deb o'zingizga. Yo'q, 11 yoshda boshlagansiz siz va bu bugungi o'lchovlarda baribir kech 6-7 yoshdan boshlaydi o'zi juda ko'plab futbolchilar akademiyalar. Bu paytda ko'chalarda qopda tep yurganmiz, akademiyalarga sharoit bo'lmaganda borishga, berishga to'g'risi. 2018 yilga qadar O'zbekiston Respublikasi fuqarosi sizga berilmagan va efirdan oldin gaplashganimizda ham aytib o'tdingiz-ku, nima bo'layotgan? 2018 yilga qadar shu yoshlar o'rtasidagi Osiyo chempionatlari, xalqaro musobaqalar, o'sha klublar bilan yig'inlarga borish, bularni hammasidan voz kechishga to'g'ri kelgan. Nima qanchalik qiyin bo'ldi shu pasportga yetib kelgunga qadar? Endi buni nima deydi? Shunaqa alam bo'lasiz-da, nima deydi? Zbornilarga chaqiriladi, uje kandidat ko'radi trenerlar, "O, davay chaqir" deydi, "Ke" deganda bunaqa pasport problema deganda shu qop ketasiz-da. Ani u joylarga chiqsangiz ham posolstvoga borib viza olasiz, viza olganingizdan keyin anu ko'rib nima bu deydi? Pasport ko'ribdi, nimaligini tushunmaydi ular ko'rsangiz. Ayniqsa Turkiyaga zborga chiqsa, bolalar 2 minut o'tib ketsa bizani 10-15 minutda ushlab qolardi, ko'rsangiz. Orqadagilar bo'l deb kattalar gapirib anu qilishardi, shunaqa ishingiz achishadi, ko'rsangiz. Mana Allohga shukr, O'zbekiston fuqarosini ham oldik. Allohga shukr. Bu arada Qozog'iston fuqarosini olib yoki Qozog'iston terma jamoasi sharafini himoya qilish haqida ham kecha o'ylab ko'rganmidingiz? Adashmasam sizni kandidatingizni u yoqda ko'rishgan. U haqda ham o'ylangan, u olamiz deb nima deydi, уже давай yo'g'am propiskaga endi ana pasportni ishlagan, tanishlar bo'lgan, уже harakatni boshlaganimizda onamlar obetdan propiskada o'tsang keyin tura olmaysan betga bunda deb shu propiska ushab qolgan deymizani. Toshkent propiskasi. O'shani ana hisobiga yo'g'a ketmaganmiz. Xo'p, o'sha paytlar, o'sha 2017-2018 yillar tasavvur qilganmidingiz? 3-4 yildan keyin terma jamoaning asosiy darvozaboni bo'lasiz.
xuddi bu narsalar kecha tushdi bo'lgandek eslanadi deb o'ylaganmidingiz? O'zi hayotda optimistmisiz mana shunaqa rejalar tuzayotganda? Yo'q, unaqa men o'zi ko'p o'ylab yuraman-da, o'ylanchi ham bo'laman-da. Masalan, men o'sha paytda Mashalga borganimda ham Sanjar Quvvatovga rosa havas qilardim-da. Shu darajagacha yetib, shunaqa inson bo'lay, Olimpiskiyada turardi, zbornikler chaqirardi, rosa havas qilardim. Ularga zbornik kiyimlar bo'lsa, esingizda bo'lsa, Puma berilardi ularga. Puma perchatkalar kiyib kelganda rosa havas qilardim. Perchatkalarni stirkada borardim. Stirka kelib turlardi, stirkan olardim, Pumalarni kiyib havas qilardim. Men ham kiyar ekanman mana shunaqa ani bilan zbornik narsasini. O'sha paytda ani fuqaroligiz yo'q, shunaqa shu formani kiyishga zo'r bo'lar ekansiz-da, terma jamoasini kiyishga niyat qilar ekansiz-da, ko'rsangiz o'sha alhamdulillah mana kiyib sharafini himoya qilamiz, Allohga shukr. Xo'p, Paxtakordagi davringizda sizdan darvozabon chiqmaydi deb aytishgan ekan, shu rostmi? To'g'ri, endi Paxtakorga mani Sami Qudrat Madaminov degan trener bo'lgan. 91-yildada biz shahar chempionat bo'lardi oldin. O'sha yerda o'ynab yurganimizda 2 yil Paxtakorga qarshi yaxshi o'ynab aniqgan mani shu Qudrat Madaminov Paxtakorga mani Samvelakor orqali mani sotib olishganda endi yo'da qancha summaga sotib olishgan bilmayman. Keyin men 91-larda o'tib 2-chi liga bo'lardi, 2-chi ligada 1-chi ligalarda o'ynab yurganimda keyin dublga yuborishgan. Dublni trenovkalar qilib o'ynab yurgan paytimizda keyin u trener nomini aytmayman. Endi nima deydi, qanaqa yoqtirmasmidi bilmayman. Trenovkalarda uncha e'tibor bermasdi, ko'rsiz. Endi qancha harakat qilasiz, dokazat qilaman u trenerga deb. Yoshman. Dokazat qilasiz, u yoqtirmasa qiyin bo'lar ekan, baribir chiqishtirmasa. Keyin biz Paxtakorga men Lisnovodan kelardim, Maksim Gorkiyda avtobus kelardi, Maksim Gorkiydan olib ketardi, Paxtakordan qo'zg'alardi. Shu Maksim Gorkiyga kelganimda tursan avtobus kelardi, o'sha trener tushardi, siz bugun santrovka qilmasagansan, davay bor, ketar, ket deydi, ko'rsangiz hamma chiqardi, men qolib ketardim ko'rsangiz, shunda sumkam bilan. Keyin o'sha yerdan uyga yig'lab pishqom ketardim. Keyin uydagilarga kelib aytsam, keyin Samvelikka kelishgan, Samvelikka siz mana shunaqa qilibsiz. Uydagilarim, ota-onam Samvelikka bilan yaxshi atnashinglar dedi. Salomatligi bor. Shunaqa shunaqa qilibsiz, yo'q, men qilmadim-ku deganda o'sha paytda keyin davay trener chaqir degan, keyin ani trenerni chaqirgandan keyin trenerga rosa so'kkan Samvelikka. Men aytdimmi senga buni unaqa trenovka qilmasin deb, yo'q deb. Davay ertadan boradi trenovka qilsin deb. Keyin u trener battar uni Samvelikka oldi, obro'si uch bir tin bo'lgandan keyin ikki baravar o'chak ishi boshladi. Ha, keyin boshlab shu chiqishtirmadi, keyin birinchi liga Shayxon To'xurga bordi, yetdi. Bir yarim uch oymi bo'ldi, adashmasam, keyin Dormon sportga kelib shunaqa karyera boshlanib ketgan. O'sha depressiya qanchalik ta'sir qildi, ya'ni yorib chiqishingizga? Siz 25-26 dan keyin formaga kirdingiz. Lekin darvozabonlar o'zi 19, men bu aytganingiz Sanjar Tursunov, yo'q, Quvatov. Sanjar Quvatov, Eldor Suyunov, bular erta 19-20 yoshdan ko'tarilgan bo'ldi. O'sha narsa qanchalik ta'sir qildi karyeringizga? Ya'ni o'sha chunki bu baribir birinchi qadam professional futbolga va birinchi qadamni o'zida bunaqa to'siq. Endi nima deydi? O'sha ham turtki bo'lganda, yana ham kuchliroq ishlashga, yana ham kuchliroq mehnat qilishga ko'rsangiz. Nima deydi? Keyin men institutga kirganman. Jismoniy tarbiya institutiga kirib, uje Dormon sportda yurganimizda ko'rsangiz, Sergeyniy bo'lardi. Usmon Xo'jayev bilan Sergeyniy glavniy trener bo'lardi. Shular bilan kelib ko'pchilikni trenovkaga kelishga daje yo'l kirasi bo'lmasdi, ko'rsangiz. Trenovkani bolalar Dormon sportda qilardi. Davay ertaga kim keladi, kim kelmaydi, mana shunaqa qilib yurardi. U payeskalarga zo'rg'a, pitaniyaga, dorojniyga zo'rg'a pul qilib berilardi Dormon sportda. U paytda sponsor bo'lmasdi, ili bo'lganda ham pul uncha ajratmasdi, adashmasam. Keyin Sergeyniy shu turganda aytardi, varatarlarni karyerasi 30 da boshlanadi, davay maladoyligi aytardi, davay salla harakat qillaring, o'ynalaring, yo bu yo qilib o'shanda hozir ham ani qilib stabilni ani yosh bolalar ani qilsa aytaman deb, ani varatar karyerasi 30 yoshdan keyin boshlandi, o'sha gaplarni eslatib bolalarga ham aytib turaman deb. Xo'p, sizni karyeringizda muhim rol o'ynagan 3 jamoa bor. Bu Paxtakor, Nasaf va Navbahor. Eng katta rol o'ynagan jamoalar. Lekin Nasafdagi karyeringiz, menimcha, eng omadsizi bo'lsa kerak.
agar uchalasi solishtiriladigan bo'lsa. Chunki nasafda sizga ishonch bildirilmaganmi yo siz nasaf darajasida emasmidingiz borganingizda? Endi bilmadim, men Eldor bilan almashib turardi. Endi Eldor ko'proq o'ynardi zbornikning varatarida, Eldor suyunib. Menga ham imkoniyat berilardi. Endi pasport masalasi ham ani bo'lib qolardi. Liga chempionlari zaifga qilar, kak legioner kirib ketardi deb bizga. Bizda Alisher Yusuf bilan imanda shunaqa fuqarolik yo'q payt bo'lganda o'shani hisobi ham bo'ldi deb o'ylayman men. Karyerangizdagi burilish nuqtasi bo'lgan Navbahor bilan kontrakt imzolagan paytingizni eslay olasizmi? Menimcha boshqacha bo'lgan bu. Agar iloj bo'lsa so'zlab bersangiz. Nima deydi, men Qo'qonda edim. 18-yil Qo'qonda ham yaxshi, nima deydi? Birinchi katta mavsumingiz. Katta mavsum bo'ldi, stabil o'ynadi. Neftchida o'ynadi, endi yetta stabil o'ynab, yaxshi o'yinlik ko'rsatib, ana bo'ldi, keyin Paxtakor qiziqdi. Shu yerda kelgan Jafar akalar bilan telefonlashdik. O'tkir davay, sen qiziq shotdi, davay kelasan, bo'ldi, gaplashdik. Ha, ertaga kelasan, kontrakt qo'yamiz, gaplashib, summadan gaplashib olamiz, bo'ldi dedi. Keyin men keyin shu Qo'qonda non tuzini yedim, mani norozi qilib ketmaydi dedim, deyish Qo'qonda bitta odamga telefon qildim. Bergan non tuzingizga rozi bo'ling, rahmat dedim. Keyin nima bo'ldi dedi. Keyin shunaqa Paxtakor chaqiruvdi, Paxtakorga o'taman dedi. 2 minutdagi Jafar aka qildi telefon. Jafar akam ni pirchom, men o'zim meni olinglar deb bir kimda qilinglar deb aytdi. Aytgan dedi, keyin ha dedim, shunaqa anu bo'ldim. Nima dedi? Afsuslandim dedi, keyin shunaqa. Ya'ni Jafar aka o'yindan chiqdi reski. Meni aralashtirmadigan. Ha, meni aralashtirmadigan. Keyin voy dedim, shunday anu dedim. Paxtakor dedim, chaqirganda shunday anu paytda dedim, atmen bo'ldi dedim. Rozi siqildim. Keyin Turkiyaga zborga ketdik, zborni bilan, keyin Osiyoga ketdik. 1912 yil. Yo'q, yo'q, yo'q. Zborni bilan ketdik. Ha, terma jamoa bilan. Terma jamoa bilan ketdik. Keyin etdi Denis Ivankov, trener Sanjar Quvatov, men Ignat aka, Javohir Ilyasov 4 ta varatar zbordamiz. Keyin etdan 3 ta saralab olindi-da, Osiyo Kubogiga ketdik. Osiyo Kubogiga ketdik. Keyin Pasha Sinyanikov, men internetda birga bo'lganmiz-da ular, u 87-mi 86-yillarda bo'lgan, u yoshlikdan birga o'sganmiz-da ularni. U Navbahorda trener Vartarski i Sanjar Quvatov bilan uje dogovor qilganda ular bo'ldi deb uje telefonlashib dogovor qilganda Navbahor kelasan. Navbahorga uje sanji ketayotdi. Meniki paxta atmen bo'ldi-ku. Keyin Denis Ivankov dedi, sanjik yo, Navbahorga bormaysan, davay Paxtakorga borasan dedi. Sanjik voy billa yotardi-da, ko'rsangiz, sanjik shunaqa siqilyapti, ko'rsangiz. Hozir men Paxtakorga ketsam, palich siqiladi ku yetdi. Men va'da berib qo'yganman u dedi. Keyin nimadir bo'ldi, keyin Sanjik Paxtakorga yetdi, kontrakt qo'ydi. Keyin palich siqilib shunaqa menga anu qilib yig'lagandek qilib aytdi, men bu yerda hozir nima degan odam bo'laman, yo bu yo dedim. Palich agar anu qilib yo demasangiz, men yordam beraman deganman. Keyin bo'ldi, men seni aytaman, yo bu yo deb. Keyin Sefer Alibayev degan agent bor edi. U bilan ham yaxshi gaplashib turamiz. U Kanchelskiyga rekomendatsiya qilgan, uje men kontrakt qo'yib bo'ldim-da unda, keyin men gaplashdim Shamshot aka degan anusi bo'lardi. Nachalnigiga o'shanda gaplashdik. Keyin bo'ldi, Dubayga nima deydi, kontrakt yubordi. Birinchi pulimni shu Dubayga olib borib bergan, ko'rsangiz. Pulni keyin zbornikdan. Nech pul edi o'sha summa? O'sha summa o'sha paytda 20 ming dollar edi. Birinchi marta pochka 20 ming dollar, ikkita pochka oldim. Xursandman. Bu qo'l qo'yganingiz uchun padar sovg'a puli. Ha. Keyin biz yetti Osiyo chempionatidan keyin biz ular Simferopolda zbordaku ular Navbahor. Biz Aziz Turg'unboyev ikkalamiz yoqqa uchyapmiz. Endi Javohir Siddiqovdan uydagiligiga berib qo'y, iltimos dedim. Keyin onamlar olsa yig'lab duo qilganlar, ko'rsangiz. Bir sekin yemadi. Bu O'tkir Yusupovni men eshitgandim, lekin bunchalik detallini eshitmagan edim. O'shanda Sanjarni Paxtakorga o'tib ketgani baribir sizga katta plus bo'lgan ekan-da. Agar bundoq o'tirib o'ylab qarasiz. O'ylab qarasiz, endi hammasi nima deydi? Shetda sodir bo'lgan, ham Sanjikka ham plus taraf bo'lgan, menga ham plus taraf bo'lgan. O'ylaganmidingiz, Navbahorga o'tishingiz, Paxtakorga o'tishingizdan ham kattaroq karyeringizda qadam bo'ladi. To'g'risini ayting faqat. U paytda hali Navbahor hozirgidek emas edi, 6-8-yil. Yo'q, unaqa o'ylamagandim. Endi Navbahorga bordim, endi Navbahor nima deydi? Namangan
Muxlislikka gap yo'q. No, byudjet jihatdan klubi ambitsiyasi jihatdan katta klub emas edi u payt. Endi u paytda Andrey Kanchevskiy kelgandan keyin Xayrulla Haydbayev ham ana plankani ko'tarishni boshlagandi. Shavkat Shakirjanov stadion paytida bordi. Shavkat Shakirjanov shahar hokimida, Xayrulla Haydbayev viloyat hokimida. Ikkalasi sekin nima deydi? Futbolni odamlar tim bo'li. Shavkat Shakirjanov o'zlari o'ynaganlar, haligacha o'ynab turadilar. Shahar hokimi Haydbayev ano nima deydi Shakirjanov ketsa Shakirjanov bitta ishlan qilib uje nima deydi Navbahor stimulni ko'tarish boshlangan payt bo'lganda u paytda keyin o'sha paytda Roparada Paxtakor Arveladzeni Paxtakor bu Osiyoni 8 tadan bitta komandasi edi u payt byudjet jihatdan sharoit jihatdan organizatsiya jihatidan keyin u etilganda keyin u yoqda ham bo'lgan endi nima deydi u yoqda katta odamlar bo'lganda endi o'rtada keyin nima bo'lsa ham Qo'qondan rozi qilib olarning deganda o'yinchini keyin men o'shandan keyin aytdim shundan meni karyeram ketdi dedim mana anaqa qilaman deb Navbahorga o'tib ketdim degan. Keyin Navbahordan ham qaytarib olishmoqchi bo'lganmi buni? Sizni? Ha, davo qaytaramiz Nomo Hasanov deya kerak emas, men o'zim Serbiyadan zo'r varta olib kelaman deganda o'shanda olib keluvdim. Keyin Nomo aka ham ana bo'lganda kerak emas degani ham o'sha ham turtki bo'lib ketgandi. Masalan, endi karyeraga nima deydi, yordamchi dalda bo'lganda agar yo, qaytaring deganda Qo'qonga qaytardim-da. Xo'p, sizni butun Namangan o'ziniki deb hisoblaydi. Ya'ni Namanganda siz mahalliy futbolchi o'rnidasiz. Hech kim sizni bu yoqda, xo'p, biroq ham eslamasa kerak. Shu Navbahorni so'nggi yilligi epoxasini bir ramzisiz, boshlanishi, ko'tarilishini. Bu qanchalik qiyin? Endi nima deydi? Nimadir natija o'xshimasa ham sizdan so'rashadi. Ko'p, unaqa taraflama, nima deydi, bosim juda kuchli. Vodiyda ayniqsa Namanganda vodiy juda o'zi futbolga talabchan, nima deydi, rezultat rosa talab qilishadi balishchilari. Anchadan beri yo'da chempionlik anusi hissi yo'q, o'shani hisobiga ham juda hozir chempionligi chanqoq vodiy. Bizda ham Navbahorda ham bo'lmasa balishchilar yig'liydi, keladi, ko'rsiz, telefon tinmaydi ko'rsiz, SMS keladi, nima qilasizlar, nima unaqa o'ynayapsizlar, boringlarni beringlar, yo'q deb bo'lib chiqqan ekimiz, borimizni berib harakat qilamiz-da endi. Alloh omad bermasa, hech nima bo'lmaydi. O'shani mas'uliyat juda kuchli Namanganda, to'g'risi. Xo'p, Namanganni, Navbahor stadionini, atmosferasini, muhitini 3 ta so'z bilan tasvirlab bering. Bu so'z bilan tasvirlash qiyin uni, to'g'risi. Harakat qilib ko'ring. Aurasi juda mushni bomba deb. O'zbekistonda qaysi klubni muxlislar yaqinroq keladi shunga? Solishtirsang. Solishtirsammi? Hamcha Anjonniki bo'lsa kerak. Yaqinroq keladi. Anjonniki. Xo'p, so'nggi 2-3 yil ichida Namanganga juda ham katta nomlar keldi. Unikum futbolchilar keldi. Lekin kutilgan chempionlik hali ham qo'lga kiritilganicha yo'q. Aynan mana shu narsa sizlar qilayotgan mehnatni yuzaga chiqarmayotgandek tuyulmayaptimi sizga ham? Ya'ni qilinayotgan mehnat natija bo'lmayotgani uchun qilinayotgan mehnat ko'zga tashlanmaydi-da baribir. Endi futbolga Shavkat Shakirjanov juda katta e'tibor qaratdilar. Unga rahmat aytamiz. Chempionlik ana masalan 2 yildan beri chempionlik zadachasi qo'yiladi. Amalga oshira olmadi, omad yetishmadi birinchi o'rinda. Nima deydi, omad kelmasa, Alloh bermasa baribir. Ana bitta domlan gapi bor-ku, Alloh bermasa ushta ham chalolmaysan deydi. O'shada agar Alloh bermasa, men harakat qilmay, baribir yugurganlik emas, buyurganlik bo'ladi-da, bundoq qarasiz. O'shani hisobiga bir nima deydi, noto'g'ri transferlar ham bo'lib qoldi. Ichki muhitam sal yaxshi bo'lmay qoldi, o'shalar deb o'ylayman men. Hozir qanaqa ichki muhit? Hozir ichki muhit juda zo'r bir ahli oilamiz, Allohga shukr, jamoa zo'r shakllangan. Navbahor haqida gap ketar ekan, bu ilk xalqaro musobaqa bo'ldi Osiyo Chempionlar Ligasi va munosib ishtirok etdinglar, menimcha hech kim xafa bo'lgani yo'q, natijada hamma rozi bo'ldi. Endi Tabatadzeydan ozgina xafa bo'lganlar bor. Hali ham unutmaganlar bor-ku, no umumiy hisobda yaxshi ishtirok bo'ldi. Buni siri nimada? O'sha paytda parallel ravishda Superligada juda yomon o'yin ko'rsatdinglar, lekin Osiyo Chempionlar Ligasida juda ham ishonchli o'ynadinglar. Endi yo'g'i Osiyoga chiqqaningizdan keyin nima deydi, Nasuri Vashi boshqacha bo'ladi atmosfera va liga chempioni butun Osiyo ko'radi, Yevropa ham ko'radi u ana turnirni boshqacha nastroyda chiqasiz-da. Ertaga ana uringda o'ynagandan keyin bittaga uringga tushsangiz ana perenastroyd qila olmadingiz-da. O'sha bo'lib qoldi, ko'p bolalarda shunaqa bo'lib qoldi.
olmaz. Shu qatta Udashni liga chempioni Udash o'ynab kelib, chempionatdagi o'yinimizda Udashni bo'lib qoldi. Masalan, birinchisi Jizzaxdan boshlandi, adashmasam. Jizzaxdan yutqizib qo'ydik 2-1. Yutqizib qo'ydik 2-1 ga, shundan keyin boshlandi-da. Keyin sal yana navbat qilamiz, liga chempioni o'ynab, to'p o'ynab kelamiz, keyin betga ras kelamiz, Anjonni ras yib qo'yamiz. 2-1 ga endi Anjonni ham yutqizib qo'ydik. Saudiyada o'ynab keluvdik unda ham. Adashmasam. Shunaqa. Navbahorda o'tgan yillaringiz siz uchun nima berdi? Navbahordan juda ko'p narsa berdi. Juda ko'p nima deydi, muxlislar orttirdi. Shu Navbahor orqasida mana Allohga shukr, oilamni tebratyapman, oilamni boqyapman. Yana nima berdi? Sochga ko'p o'xshdi, to'g'risini aytadigan bo'lsa ko'p siqilib. Namanganda darvozani qo'riqlash nima talab qiladi darvozabondan? Yaxshi qo'riqlashdan o'sha safe mail ani hisobga olmaymiz. Yana nima talab qiladi? Yana nima talab qiladi? Plus siz jamoa sardorisiz ham. Namanganda nima deydi? O'ynab turishingiz zo'rsiz-da. Agar bitta o'ynamang, suv kishi boshlashadi, to'g'risi bo'lishi. Hamma joyda bo'lsa kerak bu narsa. Endi bu yerda keyin nima deydi, o'ynab ko'rgan biladi-da, qanaqa bosimda o'ynashini bor-ku, to'g'risi. Uni o'ynab ko'rgan odam biladi, uni so'z bilan aytish qiyin narsa. Bitta tushib shu atmosferada o'ynab ko'rsa, keyin biladi qanaqaligini. Qop, yorqin xotiralaringiz ko'proqmi yo yorqin ko'proq, конечно. Yutganingizdan keyin u ashi huquqlar ko'rsangiz, hamma xursand, 3 million aholi xursand. Uyda xursand. Uyga shu odamlar bilsangiz, usi oladan keladi-da, 100 ming, 200 minglab rasxod qilib keladi-da ko'rsangiz. A shuni uyga olib kirib, go'sh olib kirib, bolalarga yedirsa bo'ladi. Nu shu futbolga kelib, xursandchilik olish uchun keladi. Borini, oxirgi puliga keladi. Oxirgi puliga keladi-da ko'pchilik. Bizi stadion remont bo'yotganda Farg'onada o'ynadik-da ko'rsangiz. Bunyodkor bilan o'ynab, yo'lada o'ynaganmiz, yutqizganmiz. Shunaqa balishlik yig'layotib, roliklar qilganda ko'rasiz-ku baribir. Bu ichlaringiz boshqacha bo'lib ketadi-da shu odamlarni ko'rib. Yig'ilgan joni bilan balet qiladi-da odamni ko'rsangiz. Xo'p, so'nggi 2 yil davomida 2 marta chempionlik poygasidan oxirlarda chiqdinglar. Boshida favorit bo'ldinglar 2 yil davomida va oxirgi 5 ta turda hal bo'lib ketib berdi hammasi. O'sha kiyinish xonasidagi atmosferaga qanaqa ta'sir qiladi, masalan, chempionlik poygasidan chiqib ketganingizni his qilish. Bolalar o'tgan yil shunaqa bo'ldi. O'tgan yil, masalan, o'tgan yil shunaqa bo'ldi. Nima deysiz endi, u chiqib ketgandan keyin endi yutqichun chiqasi bo'ldi-da, boshqa narsa yo'q-da, shu muxlislarni xursand qilish uchun chiqasi bo'ldi-ki bo'ldi, chempionlikdan chiqib ketgandan keyin. Xo'p. Juda ko'pchilik Samuel Babayanni biroz taktikasini tanqid qildi, o'yin strategiyasini, futbolchilar maydondagi harakatini juda ham primitiv ekanligi haqida gapirdi. Lekin nima deb o'ylaysiz? Shu ortda qolgan 2 yil davomida Navbahorga chempion bo'la olmaslikka nima ko'proq xalaqit berdi? Ichki muhitni yaxshi bo'lmaganimi yoki murabbiyning futbolga qarashlarimi? Yo boshqa bir bahona, yo bahona deb, boshqa bir sabab bormi yoki? Sabab nima? Masalan, kerakli o'yinlarda omad yetishmadi bizga. Endi hamma o'yinda omad yetishmadi, dursa ham bo'lmaydi-ku, omad ham kuchli klub boqadi-ku. Yo, kuchli klublar boqadi. Endi masalan, nima deydi? Masalan, Al-Hilol kuchli. Xo'p. Xo'p. Bir-bir o'ynadi yo'da. Yutishimiz ham mumkin edi. U kuchli klub-a. Xo'p, yutishi tayin edi ularni ko'rish. Omad kelmadi. Bir-bir o'ynadi, yutqizish ham mumkin edi. Bizaga omad keldi o'sha o'yinda. Xo'p, lekin Superligada o'tgan mavsumda Navbahor Grand jamoalarni birortasini yuta olgani yo'q. O'tgan yuta olmadi, to'g'ri. To'g'ri. 4 ta Grand bo'lsa, 8 ta o'yin yuta olmadinglar. Menimcha yaxshi tayyorgarlik ko'ra olmadi shu o'yinlarga. Perinastoy qo'yib dedi, o'ylayman men. Ya'ni keragidan ortiqcha emotsiya. Emotsiya ko'payib ketdi deb o'ylayman men. Murabbiyni futbolga qarashi masalasida-chi? Samvelikka zo'r tayyorlaydi o'yinga. Trenirovochniy protsess, o'yin hammasi motivatsiya berishlari zo'r. Xo'p, ichki muhit haqida bitta savol. Xo'p. Temirxo'ja, Jasur Yaxshiboyev, Oston uchalasi penalti talashib turgan epizod. Menimcha hamma ko'rdi bu videoni. Siz shu payt kelib, to'pni Temirxo'jaga olib berdingiz. Keyin Temirxo'jadan Oston olib qo'ydi yana. Va o'zi boshda Yaxshiboyev tepmoqchi edi. Mana shu 30 soniyalik voqea o'tgan yilgi Navbahor ichki muhitini ko'rsatib beradimi? Shu ham nima deydi? Ochiqlab qo'ydi-da, qanaqa muhitda, ichki muhit qanaqaligini. Men unda penaltini oldim-da, ikkalasi talashib turgan ekan-da, endi Oston tepdi, urdi,
o'zi penalti yozilgan Ostonada. Oston promixgacha deb bizda. Yo'da kim promix uromasa bo'ldi, keyingisi boshqasi tepadi. Oston tepish kerak bo'lgan. Ha, o'zi aslida reja bo'yicha Oston zarbasi. Oston tepish kerak bo'lgan. Toma tepish kerak bo'ldi, Toma yo'q edi. Buni adashmasam nimadir bo'ldi-da, Oston tepish kerak edi. Keyin ikkalasi talashyapti, bergisi kelmayapti bir-biriga endi. Keyin borini oldimda Tima mat tep dedim-da, Tima men Oston tepasammi deb Timur ham Ostonga berib qo'ydi-da, ko'rsangiz o'sha paytda. O'sha 30 sekundlik epizod o'sha Navbahor ichki muhitini ko'rsatib bergani rostmi? Ja, hammasini ko'rsatib bermagani. Endi kim qanaqa qatnashinadigini ko'rsatib berdi-da. Hatto u 30 sekund hamma mamnaqa ekan, hamma adyolni o'ziga tortardi emas. Kim futbolchilar qanaqa qatnashinadigini ko'rsatib qo'ydi-da. Kim qanaqaligini. Xo'p, lekin o'sha yil Superligada boshqa birorta klub futbolchilari penalti talashmadi-da. Endi gol urgisi kelgandir-da, unisi ham bunisi ham. Endi kontraktida bonuslar bo'lgan bo'lsa, kim urgisi keladi-da. Tamam. Gol bo'lsa. Demak, ichki muhit asosiy faktor emas chempion bo'la olmaganingizda, bu omad. Omad. Omad yetishmadi. Xo'p, bu yil Navbahor nima taklif etyapti chempionlik uchun? Eshitdim-a, endi chempion bo'laylik, keyin ko'ramiz, xudo xolasi. Yo'q, o'sha chempion bo'lish uchun hamma nimadandir voz kechadi. Kimdir katta byudjetli jamoa quradi, yana kimdir zo'r murabbiylar olib keladi, yana kimdir premiya pullarini ko'taradi. Navbahor nima qilyapti chempionlik uchun, nimalardan kechyapti? Mavsum boshidamiz, menimcha hozir fikr bildirish to'g'ri bo'ladi. Oxirida bo'lsa tushunardim. Tugagani gaplashamizdiriz. Bu hozir boshidamiz, endi ikkitagina o'yin o'ynadinglar. Endi nima, Navbahorda stabilni mukofot pulini. Xo'p, oxirgi undan avvalgi 2 yillik Navbahordan bunisi kuchliroqmi? 2 yil avvalgi versiya, o'tgan yilgi versiya va bu yilgi versiya. Masalan, 2 yil oldingi Navbahor bo'lsa, Rustam Ashirmatov, Tsigala, u paytda ham kollektiv вообще idealni edi, zo'r edi. Drujniy, shunaqa drujniy edi, masalan, drujniy bo'lsangiz, nima deydi? Oxirlarda ham fart bo'lib kirib ketaverardi gollar drujniy bo'lsangiz, ammo bir-biriga od dushi iskrenniy bo'lsa shunaqa edi. U paytda ham zo'r edi. O'tgan yil sal unaqa bo'lmadi-yu, bu yil ham вообще zo'r, bolalar yig'ilgan, banda zo'r, hammasi zo'r. Xo'p, qaysi biri kuchliroq? Hozirgisi, o'tgan yilgisi yoki undan avvalgi yilgisi? Siz deb yozasiz. Yil oxirida ko'ramiz-da, qaysi biri kuchliligini, qaysi qanaqa rezultat olsa. Bunga agar omad kulib boqsa, bu eng zo'ri. Konishda. Omad kulib boqmasa? Yo, boqadi inshaalloh. Yaxshi, yaxshi. Siz o'z hayotda xotirjam odamsiz. Unaqa janjallarga yoki to'polonlarda har doim aralashavermaysiz, lekin maydonda uning aksi. Yo, shunaqa ko'rinadimi? Endi shunaqa ko'rinsa kerak. Xo'p, hakamlarga e'tiroz bildirish bo'yicha har birta standart vaziyatda yoki nimadir vaziyatda o'zingiz tushingiz. Hatto terma jamoada ham men ko'rdim, mashg'ulotlarda ham i+ bitta o'sha paxtakor bilan Javohir bilan bo'lgan voqea. Juda ko'plab narsani berishim mumkin. Siz maydonda hayotdagi o'zingizni versiyangizni aksisiz. Yo, men noto'g'ri jumla tuzdim. To'g'ri, endi maydonga chiqqanda yutuq uchun chiqarasiz, jangga chiqasiz-da, jangga chiqqaningizda boringizni berish kerak-da. Shetda ham emotsiyani tashab chiqib ketish kerak-da. O'shaning uchun nima deydi, shu polga kirgandan keyin ham emotsiyani tashab, yutuq uchun hamma narsa tayyor bo'ladi-da odam endi, xursand bo'lish uchun, yutish uchun. O'shanda ham Javohir bilan ham shunaqani bo'lib qolgandi. O'shani provokatsiyasi qiluvlar yoqmagandi. Javohirdan uzr so'rab qo'yaman. O'shandan keyin u bilan gaplashdingizmi? Yo'q, gaplashmadim. Bu ham sizga yozmadi. Yo'q, yozmadim. Agar hozir Javohir bizni kuzatadi aniq. Agar bu narsa demoqchi bo'lsangiz mana. Shu Javohirdan uzr so'rayman shu qilgan ishimga. Qiziqqonlik qilib qo'yamiz endi. Kechiringlar, bo'lib turadi. Bunga ham 2 yil bo'lyapti. O'shandan beri demak hali gaplashmagansizmi? Yo'q, gaplashmadim. Endi zbornikda borganda ko'z-ko'zga tushdi-yu, atak borib, nima deydi, borib uzr so'rashga sal yetmadi. Mana endi g'urur topib, endi uzr so'raymiz. Shunaqa dangal, mana shunaqa narsani hal qilib ketadi. Ketdik. Xo'p, hayotdagi obrazingiz, maydondagi obrazingiz qanchalik farq qiladi bir-biridan? Ya'ni maydonda biroz nagliroq, biroz surbetroq bo'lish talab etiladimi hozir futbolda? Yo'q, men nagli emasman, men uyalaman to'g'risi. Maydonda ham bir bitta ikkita deyishlar qilib, ana qilishga uyalaman deb mundoq qarasiz, to'g'risi. Masalan, nagli bo'lish kerak-da, pulida nagli bo'lish kerak, bez bo'lish kerak-da, nagli bo'lib, yutuq uchun hamma narsa qilib chiqib ketish kerak bo'ldi. Endi Jose Mourinho'ning bir gapi bor-da, surbet yigitlar bilan sovrin yutiladi deydi. Maydonda surbet, masalan, aytadi, men SN, Dragba, Jon Terri mana shunaqangi surbet yigitlar bilan hamma sovrinni yutganman. Qaysi jamoaga borsam doim surbet yigitlar menga yordam bergan. Endi bu bizning tilimizda nagli maydonda. O'shani
kompromissga bormaydi, hech kim bilan do'stona munosabatda bo'lishga intilmaydi, o'zini jamoasi uchun harakat qiladigan yigitlar. Superligadagi 3 ta eng nagli futbolchi kim? Farrux Safiyev. U birinchi o'rin. Birinchi o'rin. Dragan Cheran, keyin Akmal Mazgavoy. Uchalasi haqiqatan ham azartda futbol o'ynaydi. Azartda o'ynaydi, provokatsiya qiladi. Atak hayotda juda yaxshi insonlar. Dragan Cheran ham вообще zavatoy. Futbolda keyin ujoda o'tirib gaplashsa вообще zo'r. Juda yaqin, nima deydi, iliq munosabatdamiz. Akmal Mazgavoy ukamiz, zo'r bola u ham. Endi poylada masalan, "Ha, mana qildingku, zborniga kelib qolsa, aka poylada bo'lib turadi, yo'q-yo" deb u ham shuna qilib ketadi. O'zi asrida mana shunisi to'g'ri ham aslida. To'g'rida endi provokatsiya qilib, nima deydi, jamoasiga naf keltirish ham. Naf keltiradi. Qizil olib qoladi anu, nima deydi, uni provokatsiyasiga uchib. Masalan, o'tgan yil, uni oldingi yil Doron Hoshimov Farruxi provokatsiyasiga uchdi, urib yubordi, qizil oldi, ketdi, yutqizdi o'sha o'yinda. O'tgan yil nadish masalan. Bekorga Farruxi birinchi o'rin emas ekan. Ha, birinchi o'rin. Yaxshi. Vadim Abramov qanaqa murabbiy? Zo'r deya olmayman uni, yaxshi bo'ldi. Xo'p, sizni terma jamoaga prinsipialni olmagan degan fikr qanchalik to'g'ri? Ya, u prinsipialni, masalan, shuni ochiqlab ketaylik. Neftchida ham ishlagan Vadim Abramov. Neftchi bilan Neftchida ham ishlaganda keyin jurnalistlar talab qilganda ham sizni chaqirmagan. Neftchida ishlaganda esingizda bo'lsa, shu Paxtakor bilan Toshkentda o'ynaganimizda 6-0 yutqizganmizdi. Birinchi taym 0-0 o'ynab chiqib ketganmizdi, ikkinchi taym 6-0 yutqizganmizdi. Keyin mana Sherzod Sherstikani va Doston Tursunov o'yinni sotgansanlar deganda o'tdik. Keyin men xonasiga kirganman, "Kallench" deganman, "Men ona sutim harom bo'lsin" deb unaqa ish qilmayman dedim hayotda dedim. Nimaga bo'lmasam 6 ta qo'yib yubordinglik, senga bergan pasdan tiforosdan deganda o'shanda menga pas bersa, hech kim ochilmasa nima qilasiz, savol. Xo'p, nima qilasiz, Kallench dedim. Zashtinglar ashibga qilsa, varatar vinovat bo'lib qolaydi, to'g'ri, varatar gol qo'yaveradi, aybdor bo'ladi dedim. Keyin nima deydi, hamma narsani aytdim, ona sutim harom bo'lsin dedim, meni bolalarim bor dedim, men harom luqma yedirmayman bolalarimga dedim. Keyin Kallench hammasini o'ylab ko'rdi, bo'ldi dedi. 6 yildan keyin zaminga o'tkazib qo'yish kerak, nima qilasiz, varatar. Keyin men o'zim uchun bildim, men o'zim uchun bir niyat qildim, sen birinchi vartasan dedi, keyingi o'yinlarda ham qo'yib ketdi. Endi Neftchida o'sha paytda 2017-yil omadsiz boshlandi, seriyalar yuta olmay qancha yutqizib shunaqa qo'yib ketdi. O'shandan keyin deb o'ylayman, keyin zborniga chaqirgan Kallench 2020-yil adashmasam karantin. Chaqirgan, shtrafnoyga tepadi Kallench, kallada qaytarganman, o'shanda ham yomon jahl chiqqan shekil. Shtraf tepgan, so'kib yomon ketuvdi. Unda tepkanlarni siz qo'lda emas, bosh bilan qaytargansiz. Bosh bilan qaytargan, otilib keldi. Xo'p, agar nima deydi? Hozir bilan bir necha yil o'tdi oradan. Keskinlik qolganmi, qolmaganmi? Men bitta shu yomon anu bo'lganim, shu o'yinni sotdi degani, bu yomon mana shu yuragida qolib ketganda, o'yinni sotdi bu yo'q-yo'q degani, yomon qolib ketganda, o'shandan keyin bu insonga ham nima deydi? Ko'rsam salom alay anu qilib turiladi. Nima deydi, baribir ichingizda qolib ketgan narsa baribir qolar ekanda. O'zingiz bilasiz, unaqa payt hammani oldi, salli o'yinni sotdilar endi o'tdi-da. Bitta 25 ta bola turibdi. 25 ta bola, Sherzodov ham anu emas, Hakim. O'ziga yarasha Farg'onada obro'si bor, avtoriteti bor. Adalari ham avtoritet. Bitta Farg'onani o'zini mahalliy yulduzi Doston Tursunov uchinchisi. Ha, uchinchisi Dostonga, Dostonga. Aka deyapti, Doston bilan ham yaxshimiz. Ukam. Aka qanaqa qilib yo'q-yo'q deb Doston kapitan bo'lib chiqardi bu masalan. Qanaqa qilib anu etilardi. O'zi birinchi taymda Mansirgan zamin qo'yibdi. Kallench. Birinchi taymda. Yaxshi o'ynab turibmiz 0-0. Mansirgan zamin qo'yibdi, Nigraydi deb. 0-0 chiqib ketamiz, ikkinchi taym chiqamiz 6-0. O'sha burilish nuqtasi bo'lgan ekan-da munosabatlar degan. O'sha bo'lgan. Xo'p, Srech Katanets terma jamoada aynan sizni birinchi raqamli darvozabon o'rnida ko'rdi. Uni nima bilan ishontira oldim deb o'ylaysiz? Uni o'sha paytdan Sanjar Quvvatov, Javohir Ilyosov, Botirali Ergashev, Eldor Suyunov variant ko'p edi. Endi Strechko nima deydi, har o'yinimizni kuzatadi, hammani, mana shu zborniga, Superligada ham hamma o'yinni kuzatadi. Bittasini ham qoldira olmaydi. Strechkoni darvozabon murabbiyi bor. Endi ular bilan maslahatlashib, yig'inga chaqirgandan keyin o'zim sekin-sekin harakat qildim. Baribir birinchi yig'inga chaqirganda Yordaniyada yig'in bo'lganda, birinchi Yordaniyaga borganman yig'inga. Yordaniyaga borganda endi
kutasku baribir chaqirgandan keyin qo'yarmikan deb Eldorni qo'ygan. Keyin mayli shans berar deb Kengiz Borlaga ham yaxshi tayyorgarlik ko'rib trenovkalar qilib boshda chiqishib ketish qiyin bo'ldi. U trener bilan nima deydi? Upraznenar boshqacha bizda boshqacha yoshida Vartarski trener ko'rmaganmiz-ku, boshqacha o'sganmiz. O'shaning hisobiga sal qiyin bo'ldi. Keyin sekin yig'indan yig'inga qo'shib borib birinchi o'yinim adashmasam kim bilan bo'ldi? Gruziya bilan bo'ldi. Gruziyaga borganda Gruziya bilan qo'ydik. 1-0 mi? Yutqizuvdik. 1-0 yutqizuvdik. Bunda ham yaxshi o'yin ko'rsatib, keyin shu Gruziyada ishonchli o'yinim mana shu birinchi bo'lishligi anida bo'ldiman. Xo'p, Katanets sizni birinchi darvozabon sifatida ko'rgandan keyin boshqa qarorni o'ylab ham ko'rgan yo'q. Boshqa alternativ variant ko'rmadim. Masalan, Abduvohid Ne'matovni tushirib ko'rdi yoki uni tushirib ko'rdi degan narsa yo'q. Siz bir bo'ldingiz, mana qancha bo'ldi? 2 yildan oshdi. Va hali ham birsiz. Endi bilmadim. Yo'q, birinchi raqamli darvozabonsiz demoqchiman. Bu ham sizga bosim yuklaydimi? Masalan, ko'pchilik aytadi, darvozabon konkurentsiyani his qilib turish kerak, tez-tez zaxirada o'tirib turish kerak. Agar his qilmasa, nima deydi, masalan, konkurentsiya ham yo'q deb raslabitsa, bersa, уже spat ketadi unda. Spat ketadi, nima deydi? U masalan, u strechko ko'radi, baribir zbornida asosan o'tirganingizdan keyin mas'uliyati ham bordi. Ertaga milliy chempionatimizda ham xato qilib qo'ymay strechko ko'radi. Ertaga ta'sir qilmasin bunga deb harakat qilasiz-da yaxshi o'ynashga. Xo'p, qarang, o'z-o'zidan savol tug'iladi-da. Mana siz oxirgi 6 oyda masalan Eron bilan o'yindagi, keyin Qatar bilan o'yindagi, aynan mana shu o'yinlarda sizda ko'p xatolar kuzatildi. Buni mancha o'zingiz ham tan olasiz. Chunki darvozabon boshqa ko'z bilan ko'radi deyshadi. Nu, mana jurnalistik fikrim. O'sha narsa sizdagi o'sha Navbahorda ham terma jamoada ham alternativ variantingiz yo'qligi, konkurentsiya yo'qligi bilan bog'liqmi? Yo'q, qanaqadir bir unaqa bog'liq bo'lmadi. Endi nima deydi? O'sha paytlarda nima deydi? Navbahorda ham nima deydi? Sal nima deydi? Nestabilnost ketayotibdi, tushundingizmi? Nestabilnost ketayotdi. Adial bunisi o'ziga tortib, bunisi o'ziga tortib, sal komanda nima deydi? Yaxshi ketmayotibdi. O'sha taraflarni ham o'ylab nima deydi, uni olib tashlaymiz, buni olib tashlaymiz degan har xil gaplar bo'ldi. Uni baribir klubni ham o'ylaysiz-ku, yo bilasiz, kapitansiz, sizga telefon qiladi, nima qilamiz, yo bu yo deb. Ko'p bo'lib, o'shandan ham deb o'ylayman. Keyin nima deydi? Demak, men kanalimda yozgan gapim to'g'ri ekan-da. Yo, endi borib, hokim bilan ko'rish degan. Uni qisman o'sha narsa ta'sir qilgan o'yiningizga, pispatga. Men unaqa deb o'ylamayman. Bu endi ashibga hamma qiladi-yu, nima deydi? Hozir shunga qarab kelyapti-yu gapimiz. Endi yo'ni ham o'ylaysiz-da, men masalan o'yinga chiqqan hamma narsani esdan chiqazaman-da, men to'g'risi faqat shu o'yinga chiqib, shu yaxshi o'ynashga. Men asosiy zadacham shu maydonga chiqdim, 0 ga o'ynash mening zadacham. Xo'p, qarang. Keyin o'sha Eron bilan o'yin, undan keyin bitikda o'yinlar bo'ldi. Sizda o'yiningizda sifat kuzatildi. Bu to'g'risini aytayapman. Hozir nima deydi? Men sizni maqtab zo'r darvozabonsizni o'tkazib yuborishim mumkin, lekin muxlislar ko'rib turibdi bu narsani. O'zimga yoqmasa ham bu savolni berishimga to'g'ri keladi. Xo'p, buni sababi nima deb o'ylaysiz? Chunki yaxshi darvozabon bir haftada yoki 10 kunda yomon darvozabon bo'lib qolmaydi-yu. Keyin u bu gapingiz ham masalan Eldor bilan o'tirganda ham Eldor bilan gaplashdik, mana shu anularing dedi, konkurentsiya yo'qligidan dedi senga dedi. Mana shu anuing ketyapti dedi, konkurentsiya yo'q dedi. Aytgan nima deydi, Navbahor yaxshiroq Vartar konkurentsiya kelsa dedi, sen yana anu ketasan dedi. Konkurentsiya уже his qilmaysan dedi. Baribir trenovkada addushi qilasan dedi. Bar konkurentsiya yo'qligini o'ynashingni bilasan u dedi. Baribir trenovkada bitta kishiyorda ano qilasan deydi. Sashkavat qilasan, yo bu yo deb Eldor aytibdi. Harakatingni qil, yo bu yo deb Eldor ham aytibdi. Eldor ham ko'p maslahat berib turibdi menga. O'shanday turdi. Demak, hozir men berayotgan savol to'g'ri. Baribir o'sha sifat konkurentsiya ham ketdi. Navbahorda sizda konkurentsiya bo'lmadi, terma jamoada sizda bo'lmadi va aynan o'sha 2-chi yilga kelganda baribir ko'zga tashlandi. Masalan, Eron bilan o'yinni 1-chi taymidan keyin nima o'tdi ichingizda? Men birinchi Turkmandan boshladim qoldi. Turkmanistonda shu nima deydi? Уже chitat qilaman deb padachaga ketdim, u blizhniy ko'rdi. Endi shunaqa siqilyapman ko'rsangiz, ey xudo donman, shu o'yinni olib chiqib ketaylik donman endi. Bo'lmasam jahon chempionati uchun adboshim boshlanadi. Aynan o'sha o'yindan o'tkir burchak degan termin paydo bo'ldi. Ha. Keyin ko'rsangiz, endi siqilyapman, gol va 3 bir yutdi, Allohga shukr yutdi. Keyin Eron bilan ham chiqqanmiz, endi Eron bilan nastroy zo'r. Yana yaqin burchaydi. Yana yaqin burchak. Endi nima deydim, kiyotgan qopdi, qo'limga kiyotdi, bundoq bu yoqqa ketgan reski napravlensa aylantirib qo'limga tegib infarkt deb ham qo'limga tegib vartaga kirib ketyaptida. Shundoq ko'z oldimga birinchi o'rinda kim keldi ayting? Kim? Labanov keldi.
Labanov keldi, Sergeyev keldi ko'rsangiz, hamma so'kkan-ku ularni anu paytda Samvelga o'ynagan shu foydoma qanaqa qilib bular shuni obraziga tushib qoldim. Shuncha bosimni bular qanaqa ko'targan ekan domanda. Keyin shunaqa so'kishdi, birinchi taymga chiqib qoldimiz. Shunaqa so'kishlar bo'ldi. Ich o'zimdan ichim o'tayotgan o'zim bilmanda. Siz rasa o'rganadingiz-da maqtovlarga oxirgi 3 yilda. Navbahorda ham zo'rsiz. Endi terma jamoada ham yaxshi bo'yotdi hammasi. Bitta turganingizdan keyin ota ham, ona ham ham so'kyapti. Endi chidayapman-da, keyin shunda o'zim shu Labanov esladim, Sergeyev esladim, keyin Cristiano esladim. Men kim bo'ladimman de, sen kimsan deyapman de. Ronaldoga dedim, butun dunyo tanqid qiladi dedim. O'yinlarda Messi deb baqiradi, hammasidan chiqib ketyapti, davay san ham. Bundan chiqib ketasan deyapman de, o'zim psixologik, davay deb. Sekin-sekin chiqamiz mana. Xo'p, chiqyapsizmi yo chiqib oldingizmi? Chiqib olganman endi anu o'tgandan keyin. Endi Qatarda ham hamma Qatar bilan o'yinda ham anu xo'p, men kimligini aytmayman. Shumuchsi gol qilib ketdi. Kimligini aytmayman. Qatar bilan o'yinda birinchi taym tugagandan keyin siz terma jamoani bolalariga borib, bolalar chiqinglar bu o'yinni. Bu yog'ini men tortaman deb 2-3 marta aytgan ekansiz kiyinish xonasi paytida 15 daqiqalik deb. Bolalar buni olib chiqish kerak. Biz kuchimiz yetadi, ko'rib turibman, sezyapman. Eplisizlar unaqa demadimi? Nima deydi? Odilga borib aytdim, olib chiqib ketaylik, Rustamga borib aytdim, olib chiqib ketaylik, olib chiqib ketaylik. İltimos dedi. Chunki bir uchi sizda qolishini tasavvur qilgansiz deb o'yladim. Tasavvur qildim, endi nima deydi? Baribir bunaqa gol ani bo'lishimiz chap qo'limga tegib, o'ng qo'limga tegib, tez bo'lib ketdi deb buni. Siz zarba ham emas edi, bu yoqqa harakat cho'tga qopdi o'yladi. U nima deydi? Prostrel qilyotdi, uje men qo'lim kelasam, rustik oyog'iga tegib, tez mashqni paydo bo'lib qoldi. Shuningsiz qo'l ko'tarishga ham sifat qila olmay qoldim-da. Ko'targanda 3ta rikoshet bo'lib kirib ketyapti. Bu qo'lim mamtimga tegyapti-da, bu qo'limga tegib, boshim mamtga tegib kirib ketyapti. Nima o'tdi? Qaysi yana Labanov keldimi xayolingizga? Yo'q, hech nima kelmadi. Shunda turdim, alhamdulillah dedim. Shunda birinchi ichimda. Shunda qaradim Rustikka qarab turib, alhamdulillah dedim. Shunda deb turdim, ichim spokoyniyman ko'rsangiz. U yerim men o'yin olib chiqib ketamiz-da, ko'rsangiz. Shunaqa spokoyniydim, men Eron bilan, Turkman bilan qo'yib yorgan gollarimda shunaqa siqilib aniq bunda umuman siqilmadim to'g'risi nimagadir bilmadim shunaqa ichim bollarga ishondingizmi shuncha bollarga ishondim to'g'risi zo'r boshladik zo'r o'ynadik qancha moment qildik penaltilar seriyasida omad yetishmadi to'g'risi varatarda qolib ketadi bu narsa hamma narsa yo endi masalan sizni hech kim eslamadi Zafar Murod bilan Jaloliddin Masharipovga bo'lgan hate menimcha endi bir uchini tasavvur qilib ko'rgan bo'lsangiz yo masalan penaltilar seriyasi boshlanadi shunda Jalol keldi kapitan Jalol etdi biz qiladiganimizni qildik hammasi Allohdan dedi Jalol etdi hech kim bir-biridan xafa bo'lmaydi dedi bo'ldi dedi bu yoq Allohdan dedi chiqdi savol o'sha payt yoshi katta futbolchilar o'ziga olmagani rostmi penaltini kim tepish xohlamagan? Men to'g'risi bu yoqda darvoza murabbiy bilan kim qayerga tepadi maslahatlashib, u menga maslahat beryapti-da. Bo'ldi, yoqda kim tepadi men anu aralashmadim. Men borib birinchi shu krugda turganimiz etdim. Bollarga etdim. Kim birinchi tepsa, u yerini tep bersin dedim. Birinchi udar har doim vajni dedim. Otabek shukurov buni uddi. Otabek tepdi, keyin u yerini ketdi. Shuni Afif tepgani ham ozgina qo'lim yetmadi, keyin anu chap tepgani ham qo'lim yetmadi. Ozgina yo'q. Xo'p, penaltilar seriyasiga o'yindan keyin biz Qatar dedik. O'yindan keyin meni hamkasblarim shu darajada yomon qabul qildi mag'lubiyatni. Hech kim tushmadi anaqaga. Matbuot anjumaniga bestak ham kirib ketdilar. Mikzonada bitta o'zim turdim. Men endi hech yo'q hammasiga bolalarga rahmat o'yin uchun, musobaqa uchun rahmat deb qo'yaman deb tushdim. Savol bermoqchi emas edim. Keyin Odil Hamrobekov kelib qoldi. Shu payt xayolda nimadir bo'ldi, hamkasbimdan turdi, ikkalam so'rab qoldik, penaltiga tayyorlanganmi deylar o'zi deb. Odil Hamrobekov juda xotirjam, yo'q dedi. Yo'q, tayyorlanmadi to'g'risi. Keyin yo'q savol berilgan ekan, Strechko Katanskiy ham nimaga desa, endi baribir yetdi 50 ming odamni ichida tepgan bilan baribir trenovkada tepgan baribir boshqa deb. Qaysi gapga ishonasiz ko'proq? 50 ming odam oldida tepgan, boshqa tarafga tepgan boshqaganmi yo tayyorlanish kerakmi? Yo, baribir siz masalan nimadir qilishdan oldin repetitsiya qilasiz-da baribir. Masalan, biz o'yinga chiqishdan oldin trenovka qilasiz-da palibomi? O'yinda bo'ladigan narsalarni siz o'rganib chiqasiz-da, baribir trenovkada bu tepganingiz ham baribir shu ugulga masalan boshqacha tepsangiz, bu kuchliroq tepishim kerak ekan, znachit, menda ham xatoim bor ekan deb repetitsiyada trenovka ham deb qolasiz, o'yinga chiqishdan oldin bir tayyorgarlik ko'rishdi, mashg'ulot. Qilish kerak edi deb o'ylayman men. Xo'p, bir kun oldin mashg'ulotda futbolchilar aytishmadimi, ko'rmaymizmi? Penalti tepib ko'rish kerak edi. Masalan, Tailand bilan o'yin bo'ldi, undan keyin Qatar bilan o'yin bo'lyapti. Tailand bilan o'yinda ham tayyorgarlik ko'rilmagan penaltiga. Yo'q, ko'rilmadi, penalti tepilmadi.
Endi glavniy murabbiy. Yo, buni qanaqa qabul qilish mumkin? Yo, bu o'quvsizlikmi yo shu qadar ishonishdan asosiy vaqti uchki? Unisini bilmadim. Biz u anunga aralashmaymiz. Bu yerda futbolchilarni masalan starshi futbolchilar aytadiku murabbiyga, "Ey, buni qilaylik yoki buni qilaylik" deb. Yo, futbolchilarni ham esiga kelmadimi shu narsa? Kimdir masalan kim tepadigan bo'lsa, yo'da Jalol kelib tepardi penalti. Menga har doim 5 ta deb 5 ta turish kerak, tepadi. Keyin kelib kim Shaboz tepardi, Otash tepib turadi, Eldor kelib tepib turadi, masalan deb penaltini tepishdi. No, unaqa jamoaviy, jamoaviy yo'q, unaqa tepilmadi. Shu narsa band berdi bo'lishmi bizga Osiyo Kubogida? U ham sabab bo'ladi, bo'la oladi sabab. Sabab bo'la oladi. Xo'p, terma jamoamizni Osiyo Kubogidagi ishtirokiga umumiy bu xulosangiz qanaqa? Qanaqa ishtirok etdik? Zo'r, o'rtacha, dabdala, bundan zo'ri bo'lmagan, qanaqa ta'rif? Yo, zo'r ishtirok etdi-yu, omad yetishmadi shu o'yinda. Hamma narsaga omad bilan bog'liq ham bo'lmasa kerak. Omad bo'ladi-da hamma narsaga. Omadingiz kelmasa, siz hamma narsaga uspet qilib, hamma narsa qo'lingizdan kelavermaydi. Endi omadga bog'lash oson-da. Eng oson yechim shu omadga bog'lash. Xo'p, sizlar ikkalamiz o'tiribmiz. Men ham masalan futbol o'ynaganman, lekin menga omad kelmagan. Siz ham futbol o'ynagansiz, lekin sizga omad kelgan. Bu bilan bo'lmaydi-ku, buni orqasidan omadni ortidan qancha narsa yotadi. Alloh shuni xolabdi. Shunaqa bo'ldi. Shunaqa yozilgan. Xo'p, O'zbekiston milliy terma jamoasi o'sha Osiyo Kubogida chorak finalda ortga qaytishga loyiqmidi, loyiqmasmi? Yo'q, loyiqmas edi. Dalsi borish kerak edi. Kamida finalgacha borishimiz kerak edi. Eldorsiz ham, shuncha yo'qotishlar bilan ham. Yo'q, Eldor yo'qligi bilindi juda. Ayniqsa sizga bilinadi, chunki siz uni orqadan kuzatasiz-da, bolalarni hujum qilish Eldor nima deydi, pressing qilib ko'p qoptolan saxranit qilib, nima deydi, yaxshi zashita napadashidan boshlanadi, zo'r zashita qilib, yaxshi so'r shakllangan Eldor o'rganib qoluvdi-da uje. Hamma, masalan, Eronni ham taktika qilib, Eldor chapga o'tgandan keyin, chapga o'tgandan keyin sxemalar o'zgarib, yaxshi o'ynaymiz, zo'r ketutdi. Eldorda ham nima deydi, oyog'i sinib qoldi. Xo'p, agar Eldor Shomurodov bilan ishtirok etganimizda Osiyo Kubogida, unda nima bo'lardi? Uni o'ynab ko'rib bilish kerak edi, nima bo'lishini ke. Xo'p, bundan yaxshiroq bo'larmidi natija? Bo'lardi, bundan yaxshiroq bo'lardi deb o'ylayman men. Baribir Eldor o'yini nima deydi, boshqacha. Baribir Napadashi nechta o'yin bo'lsa ko'rsangiz, hammasi Eldor bilan o'ynab kelindi-ku, hammasida masalan Qozog'iston bilan o'ynadi, Rossiya bilan o'ynadi. Butun musobaqa hammasi Eldorga uje ko'nikib qolibdi. Uje sxema, o'sha sxema Eldorga bog'liqdi, nima? Tushunarli. Xo'p, sizcha Katanits qanaqa murabbiy? Konservativ yoki zamonaviy? Qattiqqo'l murabbiy. Xo'p, qattiqqo'lligini bildik. Men Katanitsdan ham intervyu olganman. O'sha Dubayda bermayman deganda, o'sha eshik chiqish xonasida kutib olib, avtobusgacha tomosha qilishingiz mumkin, link qoldirib ketaman. Uni qattiqqo'lligini men ham bildim. Futbolga qarashi zamonaviymi yo eskicha uslubmi? Eskicha uslub. Zamonaviy yo'q. Zobozi kerak endi qaysidir. Menimcha eskicha uslub deb bilaman uni. Xo'p, Srechka tennis haqida gap ketsa, men Osiyo Kubogida birga ishladingiz, deyarli 2 yildan beri asosiy darvozabonisiz va mahalliy murabbiylarni ham ko'rgansiz. Berdiyevni, Arveladzeni, Samvel Babayan bilan ishlayapsiz. Qo'qon 1912 da juda ko'plab mahalliy futbol murabbiylarini ham ko'rdingiz. Agar solishtirsa, Katanis bizning mahalliy murabbiylarimizdan bir bosh balandmi yo'qmi? Baland, bir bosh baland. Endi Arveladze bilan ishlab ko'rmadimmi? Yo'q, endi ropara ishlagansizlar, ko'p raqib bo'lib ishlagansiz jamoalarni. Arveladze ham juda kuchli murabbiy. Men masalan Odil Faralar bilan, Eldorlar bilan gaplashsa juda zo'r, kuchli murabbiy, futbolchi uchun hamma narsani yaratib, shart-sharoitni zo'r qilib beradi. Вообще futbolchi uchun ham turib beradi. Ko'p murabbiyimiz shunaqa-yu, bizda turib beradi, u shu tarvozni boshqa o'rin deydi murabbiydi. Endi Srechko ham kuchli murabbiy, Katanis. Qatardagi musobaqadagi eng muhim 3 ta savolni beraman. Menimcha sizga ham futbolni tushunmaydigan yoki tushunadigan tanishlaringiz bergan bo'lsa kerak bu savolni, O'zbekiston Qatarga o'yinni sotib yubordimi? Ya, unaqa hamma yozishdi to'g'ri. Shu, buni eshitdingiz, bu savolni bergan men birinchi emasman. Sotdi bular yo bu yoq deb qanaqa qilib vatanni sotish mumkin? Qanaqa qilib ayting? Mayli, ular ana sudyaga ana qilib simpatiya qilib olgan bo'lishi mumkin, atak bizga vatanni sotadigan xoinlar yo'q. Lekin bu gapni eshitish o'zi bir sotganda o'zini his qilsa kerak odam. Qanishni u etilyapti, bular o'yinni sotdi, penaltini mana bunaqa debdi, mana bunaqa gol qo'yib yubordi deb hammasi gapirayapti-da. O'zi chiqib bitta o'ynab ko'rsin, 15 minut o'ynab ko'rsin, o'sha tempda,
o'sha anu atmosferada o'ynab ko'rsin, ko'p to tepa olmaydi, oyog'i qaltirab, to'g'risida. Hammasi o'tirib olib gapiraveradi orqadan yozib, xeyterlar hammasi. Xo'p, mana o'sha Osiyo Kubogidan keyin o'zingizmi, oxirgi 6 oyda sizga nisbatan muxlislarni fikrida biroz negativ ko'paygandek. O'qiysizmi komment? Komment emas, endi men Instagram chiqib qoladi, bir xil onadan so'kib yozadi, unaqa bunaqa, shunaqa anu bo'ldim deb shu vartarsida yozmoqchi edim. Nihat dedim, iltimos chaqirma mana bo'ldi. Terma jamoaga boshqa chaqirmadi demoqchi. Chaqirma demoqchi edim, to'g'risi men vashshi bo'lib ketdim. Ona birchon betdi, uydagilar ham, yaqinlar ham mana ona bunaqa, bunaqa, unaqa deb hammasi yozishdi deb vashshi bo'lib ketdim, to'g'risi. Keyin o'zimga yotib, o'zim o'ylayman, Ronaldoga qanaqa uni ko'tarar ekan deyman de. Yana kulib yuradi hamma. Ha, yana aytaman, shunaqa butun millionlab, milliardlab odamlarni o'qiladi de uni masalan o'qiz. Qanaqa ko'tarar ekan deyman-da, keyin men ham o'zim davay dedim, bular nima dedim, senga davay dalchi stimul bo'lish kerak deb yana boshlash kerak ishlashdi deb. Va o'sha xeytlardan keyin sal qolsa terma jamoadan ketib qolishingiz mumkin edi, agar yana sal davom etsa. Sal yana davom etganda shunaqa bo'lishi mumkin. Terma jamoadagi faoliyatingizga omad, faqat sizga, balki butun terma jamoamizga omad tilaymiz jahon chempionati sikli arafasida. Beeline TV sizning ko'ngilochar dunyoyingiz bir joyda. Ushbu platformada siz Angliya Premier Ligasi, Ispaniya La Ligasi, NBA, NHL, UFC va 130 dan ortiq sport turlarini onlayn tomosha qilish imkoniyatiga egasiz. Bundan tashqari, konsert dasturlari, kliplar, videoroliklar va yangi filmlarni aynan Beeline TV'da tomosha qilish imkoniyati sizda bor. Ushbu platforma barcha materiallarni eksklyuziv huquqiga ega bo'lib, birinchilardan bo'lib uni tomosha qilish imkoniyatini sizga taqdim etadi. Bu imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Blitz savollarga o'tamiz. Men qisqa savol beraman, siz xohlang qisqa, xohlang uzun javob berib o'tib ketasiz. Xo'p, uyingizdagi eng muhim narsa nima? Eng muhim narsa onam. Telefoningizdagi eng mashhur odamni kontakti. Kim bor eng mashhur? Eng mashhur yaqinlarimdan boshqa? Ha, mashhurlardan eng mashhuri deb kimni kontakti bor deb ayta olasiz so'rasam? Kanchelskiy. Sizning hayotingiz davomida eng ko'p ta'sirlantirgan shaxs kim? Shu mana Paxtakordagi murabbiyim, sendan vartar chiqmaydi deb. Hozir u murabbiy ishlayapti hozir ham. Murabbiy boshqa joyda ishlayapti ham, menimcha adashmasam. Agar uni ko'rib qolsangiz nima degan bo'lardingiz? Menimcha ko'rmadingiz-ku keyin. Ko'rdim. Yo'q, gaplashmagansiz. Yo'q, gaplashmadim. Salom berib turaman. Endi salom mayli. Agar nimadir deygiz kelsa o'sha murabbiyga nima degan bo'lardingiz? Bekor menga ishonmading degan bo'lardim, to'g'risi. Xo'p, siz uchun namuna kim? Onam bilan. Siz tanishishni istagan 3 ta eng mashhur shaxs kim? Iloji bo'lganda tanishgan bo'lardingiz shu bilan. Islom Abdug'anich Karimov, shayximiz, Muhammad Solih Muhammad Yusuf, 3-chi shaxs Shavkat Miromonovich bilan yaqindan tanishgan bo'lardim. Jahon chempionatiga chiqsanglar, balki tanisharsiz inshaalloh. Bir kunda Instagram uchun qancha vaqt sarflaysiz? Oldinlari masalan Instagramga 4-5 soatlab ketardi, hozir umuman kirmashga harakat qilmayman, to'g'risi. O'zi Ramazon boshlanganda o'zim o'zim kirmayman deb so'z berdim. Kirmayapman. Xo'p, dunyodagi 3 ta eng go'zal joy. Makka, Madina, uyim. Siz tatib ko'rgan eng zo'r taom? Eng zo'r taom shu onam bilan qo'lidan silpildoyish. Orzuyingizdagi mashina? Orzu. Hamma mashinaga qiziqaman, nima deydi? Men ko'proq klassikaga qiziqaman-da. Yangi 01 bo'lsa haydab berardim. Jiguli. Xo'p, bolaligingizdagi eng yorqin xotira? Bolaligimdagi eng yorqin xotiram. Birinchi butsiyoq berganlar. Lotto bo'lardi. 8 ta shipli. Pullarni pazvarat qilmasdan kiyib yuraverardim, shaqillatib ko'rsangiz, temir tishli bo'lardi. Butsiyoq bergan xursandmiz. Hayotda qanday insonlardan uzoqroq yurish kerak deb o'ylaysiz? Endi qo'pol aytavorish kerakmi? Ikki kishilardan uzoqroq yurish kerak. Ko'p uchraganmi unaqasi sizga? Hayotda bor unaqalar. Uni unaqaligini bilib turib ham, lekin majburan birga ishlash yoki unaqa aloqa qilib qilasiz, baribir qilasiz, boshqa ilojingiz yo'q. Muammolardan chalg'ishga nima yordam beradi? Suralar, Qur'on ko'p eshitaman. O'zingizni 3 ta eng kuchli jihatingiz? O'zimni eng kuchli jihatimmi? Unaqa jihatim bo'lmasa kerak. 3 ta eng kuchsiz jihatingiz? Birinchisi, gap-so'zni o'zimga juda yaqin olaman, juda ichimni saqlab yuraman. Ikkinchisi, tez xafa bo'lib qolaman.
uchinchisi ko'p kulaman. Lekin unaqaga o'xshamaydi. Xo'p, hayotda nimadan qo'rqasiz? Hayotdami? Nima, bu Alloh bergan jon. Hamma olamdan o'tadi. Alloh bergan jonni Allohga topshiradi. Olamni yo'qotishdan juda yomon qo'rqaman, to'g'risi. Xo'p, insonlardagi nimani qadrlaysiz? Qaysi xislatni? Insonlardagimi? Predilnis bo'lsa kerak. Sodiqlik. Sodiqlik. Sizni oyingiz qaysi ish uchun yoki nima uchun ko'p urushadi? Yoki unaqa narsa yo'qmi? U bor, ko'p. Ayolim ko'p xafa qilaman. Onam ursalar, xafa qilma deb. Keyin ko'p nima deydi? Ko'p pul ishlatsam, ko'p ishlatsam, urushib turadilar, tergatadilar. Hayotingizni nimandir o'zgartirish iloji bo'lganda, mana o'zgartirgan bo'lardingiz. Yoshida xatolarni nima deydi? Qilmagan bo'lardim, ko'p xatolarni. Xo'p, o'zingiz haqingizda eshitgan eng g'alati mishmish? Eng g'alati mishmishmi? U qozo degan. Yomon ta'sir qilgan chestingga. Ya'ni millati? Millat ketib, qozo'san, ko'plar ham Qozog'iston tug'ilgan qozo'san deydi. Ko'p chest ketadigan gap-da bu. Millat ketish. Men aytaman, o'zbekman deyman, mana bo'pti deyman. O'zbekistonda o'ris tug'ilyapti deyman. Nima unga o'zbeksan demayapsan deyman. O'rismi odam? Ha, deydi. Kim uchun bular? Hayotingizdagi eng og'ir daqiqalar. Shu Qatardagi shu o'tkazib yorgan golim menimcha. Yo, Eron bilan, Erondagi qo'yib yorgan. Birinchisi ikkinchisimi? Birinchisi Eron bilan o'ynadik-ku betdi. Yo, chunki birinchi golmi, ikkinchi goldami? Birinchi golda. Blizniga qo'yib yorganim yomon og'ir bo'ldi o'shanda. Yomon siqildim, to'g'risi. Sizga taklif etilgan eng g'alati taklif. Nazafda kontraktim tugadi-da, bo'lmasa 2 minut ham yaxshi o'ynab, nima deydi? O'zingiz ko'rsatyapsiz. O'zimni ko'rsatib, yaxshi ani bo'ldim. O'shani 2015-yil kontrakt perismotr qilayotganda, hammani oyligini oshirib berilgandi, oylik, podiumlar hammasini oshirganda, meniki oshirmagandi. 5 million so'mga oshirib berganda o'shanda. Bilmadim nimaga. Shuni yomon g'alati bo'lganman. Hammanikini oshib bo'lsam, Sher Azamovlar, hamma zo'r kollektiv edi unda ham. O'shanda Sherlar ham aytdi. Nimaga sanikini aniq qilib bermadi? Bor et degan Sherlar anu deganda, dalda berib turgan nimanga? Sherzod Azamovlar. Bor, qo'shirib beradi sanikini. O'stingku, sen o'ynading-ku deb borganda qo'shirib bermagan. O'sha yomon g'alati bo'ldi. Mayli deb qolganman o'sha summada. Nimadan afsuslanasiz bugun kelib? Din taraflama. Yaxshi ani saboq olmaganimga afsuslanaman juda. Siz uchun baxt nima? Baxt bu oila. Abadiy yashash istagan bo'larmidingiz? Abadiy hech kim yashamaydi. Uji qizig'i ham qolmaydi. Kuch nimada? Birlikda. Orqangizda yaxshi nima deydi? Dalda berib turadigan oshnog'ingiz, yaqinlaringiz bo'lsa, ana shu kuchda. 3-1 hisobida g'alaba qozonish yoki 1-0 hisobida g'alaba qozonish? 1-0. 1-0da ana nima deydi? Valneni ko'proq bo'ladi. Keyin nima deydi? Siz gol qo'yib yormaysiz, ana shu yutuq sizga. 4-1 yoki 1-0? 1-0. 5-1 yoki 1-0? Yo'q, men aytamanku, men birinchi poliga chiqadigan poliga qadam qo'ydimmi, uje o'yin kuni boshlayman, shu men 0 ga o'ynashim kerak bugun bo'ldi. Quvatov yoki Suyunov? Quvatov. Nega? Kuchliroq darvozabonda bo'lasiz. Kuchliroq, men chunki unga havas qilib, men ham yoshidan o'sganman-da unga. Ignat Nesterov yoki O'tkir Yusupov? Ignat Nesterov. O'tkir Yusupov prime. Kumirim men Ignat Nesterov. Kurtova yoki Ter Stegen? Ter Stegen. Van der Sar yoki Chex? Chex. Buffon yoki Casillas? Buffon. Mirjalol Qosimov yoki Ro'ziqul Berdiyev, murabbiy sifatida. Ro'ziqul Berdiyev. Levchenko yoki Xamyakov? Levchenko. Samvel Babayan yoki Srech Katanets? Samvel Babayan. Nasaf yoki Paxtakor? Nasaf. Neftchi yoki Andijon? Neftchi. Superligadagi siz ko'rgan eng kuchli 3-ta futbolchi? Dragan Cheran, Artur Gevarkan, Roy Rok. O'zbekiston futbol tarixidagi eng zo'r futbolchi? Eng zo'r futbolchi Mirjalol Qosimov. Eng zo'r murabbiy? Inileyev. Eng zo'r darvozabon? Ignat Nesterov. So'nggi interaktiv intervyuni dissert qismini boshlaymiz. Men Superliga jamoalarini aytaman. Siz xayolingiz kelgan birinchi so'zni aytasiz. Bu kulgili bo'lishi mumkin yo ta'rif bo'lishi mumkin. Farqi yo'q. No, iloji boricha tezroq shunda birinchi xayolingiz kelgan fikrni aytib o'tib ketasiz. Bunyodkor. Bunyodkormi? Stadion. Surxon. Surxonmi? Tandir. Dinamo. Mo'ylov.
Olimpik. Noodatiy. Metallurg. Metallurgmi? Shamol. Sug'diyona. Vaqt cho'zuvchilar. OKMK. Shantash. Paxtakor. Cho'kayotgan sher. Nasaf. Ro'zi qilib berdik bola qolsa. Navbahor. Bo'g'ma ilon. Andijon. Do'ppi. Qizilqum. Konchilar. Lokomotiv. Provodnik. Neftchi. Most. So'nggi so'z o'rnida O'tkir sportchi sayti va uni kuzatuvchilariga fikrlaringiz, tilaklaringiz bo'lsa marhamat. Intervyuga chaqirganingizga rahmat. 2-3 marta chaqirdinglar, kela olmadim. Bunga uzr so'rayman. Ramazon oyi qutlug' bo'lsa, har xil yaxshi yomon gaplar bo'lgan bo'lsa, uzr so'rayman. Sizlar adresiga ketib qolgan bo'lsa, uzr. Rahmat, ishingizga rivoj, ya'ni yaxshilikni ko'rish nasib qilsin inshaalloh. Rahmat.